Hop, hozir bir masala tayyorlab tashlaymiz. Birinchi bo'lib to'g'rasammi yoki tarvuzimi? Ha, xoldar aka, xormi? Yo, salomat bo'ling. Tarvuz xo'rlik qilamizmi deyman? Yo, tarvuz xo'rlik qilmaymiz. Biz tarvuzni shunchaki yemaymiz. Biz tarvuzni boshqacha usulda deymiz. Ya'ni mana bu issiq kunlarda jaziramalarda shunaqa bir ovqat tayyorlab beraman hozir sizga. Ovqat? Shunaqa qobiliyatlaringiz bormi? Ovqat biz ovqat emas, ha. Issiq kunlarda salqinlik beruvchi bir tanovul. Demak, kashfiyot qilamiz, ha, tarvuz bilan. Men sizga hozir shunaqa narsa tayyorlab ko'rasiz. Faqat siz tomosha qilib turing. Hozir men bittan kesarmidi? Ben bittim başlayayım, kattan başlayardım. Siz kesişi bilesin, kaldır ki. Ha, o aynı mıydı? Siz ben... Hoş, kanı koramız, koramız. Az, az, bırmın, bırmın, tohtap durayım. Ben kiçkin arağı yok mu? Nam çıkottu. Kiçkin arağı kereyim. Kaldır ki, çümçük soysa ham, kasof soysun de becizge açmayan. Ben acayip bir mehmanı teklif kılgen man. Ular bana şu işinin üstesi. Kim? İçtimai tarmaklarda faal mısınız? Agar faol bo'lganingizda bilardingiz, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham mashhur bo'lgan Chef Cheerful nomi bilan ijod qiluvchi Sardor Muhabibovni studiyamizga taklif qilganman. Keling, ularni ajoyib bir ijod namunalaridan bahramat bo'lamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Kattakon, xursand bo'ldim shu ko'rsatuvga chaqirganingiz uchun. Food bloggersiz, juda ham katta bir restoranda oshpaz bo'lib ishlaysiz. Sizga hozirgi jazirma issiqda ayni muddao bo'lib, ko'pchilik sevib iste'mol qiladigan tarvuz va apelsin mahsulotlarini olib kelganmiz. Bundan nima tayyorlash mumkin? Xo'p, sizlarga bugun tayyorlab beradigan narsam dasturxonimizni chiroyini ochib beradigan mevali assortimentni tayyorlab beraman. Uni shunaqangi kesamizki, karvin yo'nalishida kesamiz. Ishtahani ochdi. Ishtahani ochib, birgalikda yeb ko'ramiz aka. Xoldar akam, yaxshilab tarvuz kesishlan, o'rganib olsinlar bahonada. O'zi zo'r tayyorlayman deb turuvdim, mayli. Shunchaki sizni uyaltirmaslik uchun chekib o'tdim. Mehmon chaqirib qo'yganmisiz-ku? Ha, xolis. Albatta hazil qani. Ha. Mana shu pichoqni ko'rib bir narsa savol esimga tushib ketdi. Bu ko'p gap yuradi. Ko'pchilik oshpazlar o'zi bilan ish qurollarini olib yuradi va boshqa ish qurollarini ishlata olmaydi degan gap bor. Shu to'g'ri. Qanchalik haqiqat siz uchun? Bu 100% haqiqat, chunki har bitta odamning o'zini qo'liga tushadigan pichog'i bo'ladi. Hammani kafti har xil birinchidan. Kimdir og'ir pichog'ga o'rgangan, kimdir yengil pichog'ga o'rgangan bo'ladi. Shuni hisobiga hamma o'zi uchun mos keladigan pichoqni yoqtirib sotib oladi. Hamma yoqqa shu pichoqni olib oborib yuradi. Demak, bu narsa aynan haqiqat. Haqiqat bu narsa. Ha, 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 ha. Demak, ishni boshlaymiz. Boshlaymiz. Tarvuzni hattoki qanaqa kesishni ham bilmayotgandilar. Nega kesishni bilmayman. Har safar do'stlar bilan o'tirganimizda yoki choyxonalar bo'lganda bilasizmi, men oshpazlik qilaman. Qoyil, demak, qaysidir kuni dasturimizga Xoldar aka osh bilan keladi. Albatta, albatta. Erta tongdan nahorga oshda, sixnonda ko'rishguncha. Albatta, albatta, albatta. Ko'rishguncha deb xayrlashib qo'ya qolmay. Sehr yo'q, halidan biri menga negativ fikrlar bildirasiz yoki bunaqa deysiz. Tarvuzni tanlaganimni qarasangiz-chi. Siz ham tarvuz tanlash bo'yicha men professional hisoblanaman, bilasizmi? Mana bu olqishlar sizga. Rahmat, rahmat. Eshitmagan bo'lsam ham garchi. Ha. Noodatiy kesib olinadi. O'zi tarvuz mahsulotidan, tarvuzdan juda ham chiroyli gullarni, karvin san'at asarlarini ko'rganman. Aslida buni ham san'at asari deyish mumkin, to'g'rimi? Albatta, chunki yo narsadan siz o'zingiz tasavvur qila olasizki, shunaqa narsa paydo qilishi. O'shandan keyin odam fantaziyasi ishlab, shu narsaga qila olishga ko'zi yetsagina qiladi. Bu ham bitta san'at hisoblanadi-da. Mana shu darajaga yetish uchun, ya'ni har bir mo'ljallarni to'g'ri olib, siz istagan ko'rinishga kelishi uchun necha tarvuzlar kesilgan? Asosan meni sinab ko'radim. Uyimdagilar uchun kesadigan tarvuzim hisoblanadi. Chunki xo'randalar uchun tayyorlashim bu meni xatoim bo'lib qoladi. Chunki xato qilib qo'ysam ularga ma'qul kelmaydi. Asosan uyga borib, uydagilar uchun kesib ko'raman. Demak, har kuni uydagilaringiz, oila a'zolaringiz maza qilib, o'xshagan va o'xshamagan tarvuzlarni yeyishgan. Albatta, albatta. Demak, bu gapingizdan ko'rinib turibdiki, juda ko'p xato qilmagansiz. Xato bo'ladi, baribir bo'ladi. Endi ko'p emas, kam emas deya olmaymiz, chunki hamma yetarlicha xato qiladiki, professional darajasiga yetadi. Chunki xato har bitta pichoq ushlash yoki qanaqasidir kesiladigan joyi, xato qildimmi, keyin safar shunaqa kessam xato qilmasa ekanman degan tushunchaga yetadi. Shuning uchun ko'p xato bu menimcha professional bo'lishga sababchi bo'ladi. Albatta, har hayotimizdagi har bitta xatolarimiz bizni o'stiradi va chiniqtiradi degan gaplar bor. Nima demoqchimiz? Boya biz bir mavzu ustida gaplashdik. Hamma o'zi yaxshi ko'rgan kasbini
sevib qoladi-da. Men xato kam qilgansiz deganim sababiki shundan ham. Ko'rinib turibdi-ki, pichoq ishlatishingiz, mehnat qilishingizdan siz kasbingizni sevasiz. Shu kasbimni yaxshi ko'raman, chunki o'zingiz kasbingizni yaxshi ko'rmasiz, bitta pichoq ushlash ham yoqmay qoladi. Tez shu yerda tursin, pichoqni ushlaysiz u sovib qoladi shu ishga nisbatan. Eh deysiz, eh qiyin kelmaydi bu ishga. Ajoyib bir yana gap bor. Sevimli mashg'ulot bilan mashg'ul bo'lsangiz, ishlashingizga hojat qolmaydi degan. Albatta, kuningiz, vaqtingiz tez o'tib ketadi. Mana biz hozir qaysi jarayonga keldik? Qaysi jarayonga keldik? Tarvuzni mana shuncha oraliqda kesib oldik. Ya'ni 3-4 santimetr qilib kesib oldik. Ichini o'yib oldim mana. Demak, aylana holatiga keldi. U buni laganni o'rtasiga qo'yamiz. Ha, bu demak, bu ishlatiladi. Ha, bu xuddi buni qolipi hisobida turadi. Hozir buni kesib ko'rsataman. O'rtasidan kesamiz. Sehrli shunda, shunda o'zini olib yeb qo'ya qolsa nima bo'lar ekan? Endi bilasizmi? Baribir hamma narsada go'zallik did bo'lgani menimcha yaxshi. Birinchi kesib olgan bo'ligimiz ana 16 bo'lagi bo'la olamiz. Mana shu kichkina narsani 16 tagi bo'lasiz. Sanaymiz. Xuddi pitsani kesgandek atrofini. Bu tarvuz. Tarvuz. 16 tagi bo'lamiz. Endi odamlar uchun tushunarliroq bo'lishi uchun. O'zi qarang, siz hozir bu ham bir mahobat. 16 tagi bo'lguncha sabr kerak buni. Albatta. Ana har birdan keyin bo'lib chiqiladi. O'zi har xil kesish uslublarini nomlari ham bor xalqimiz orasida. Somoncha kesish, to'g'rimi? Har xil kesishlarni bilamiz. Har birini. Siz menga bilmaysiz, bilmaysiz dedingiz sehri. O'zingiz bir qanaqadir ovqatda qila olasizmi? Yo faqat shu shoptoladan boshqa narsa yemaysizmi? Xabaringiz bo'lsa, men sehriyo kelinman. Ha, endi. Albatta, juda ham nima deydi, oshxonada miriqib ijod qilaman. Shunaqa. Tushunarli, tushunarli. O'sha shu somoncha, bunaqa, bunaqa deb. Ha, ha, tushunarli, tushunarli. Sardor aka, endi menga yana bir narsa qiziq. Mana biz oilada, uyda 5 kishilik, 6 kishilik ko'pi bilan, masalan, men 11 kishilik taom odam uchun mo'jallangan taomni tayyorlayman. Lekin siz katta bir restoranda oshpaz bo'lib ishlaysiz. Bosh oshpaz. Necha kishiga, mana bir kun davomida necha kishiga necha xil ovqatni tayyorlaysiz? Juda ko'p ovqatni qilaman. Asosan mening yo'nalishim o'zimizni milliy ovqatlar bo'lgani uchun asosan har birta keladigan restoranimizdagi kuniga 1000 tadan oshuv yoki 2000 tacha xo'randa kelsa, ular uchun yoqadigan taomlar tayyorlashga harakat qilaman. Ertalab ishga vaqtli borib, soat 6-7dan ishga borib, ular uchun olov yoqib, masalan, ular obedgacha qorinligi ochguncha biz shu restoranimizda ovqatlarni tayyorlab qo'yamiz. Asosan mening yo'nalishim go'shtli, go'shtli ovqatlar bo'lgani uchun kuchli ovqatlar bo'ladi. Oqsillarga boy. Albatta. Hop, buni 16 bo'lagi bo'lib oldi mana. Endi nima qilamiz? Har bitta bo'lagimizni birinchi qavat o'zini olamiz. Ko'rsatganimdek, noq kesib olamiz. Shunda xuddi bargosh bo'ladi, bo'ladi. Bu endi iloji boricha juda ehtiyotkorlik bilan ishlash kerak. Har bitta bo'lganimizni postini kesib chiqamiz. Ha, xuddi tikondek qilib bo'lib olamiz. Naqsh beriladi. Mana shuni har bittasini qo'yib chiqamiz. Shunaqa qilib joylashtirib chiqaman. Juda ham chiroyli chiqdi birinchisini o'zi. Endi Sardor aka, sizga yana bir qiziqarli, to'g'risi o'zim qiziqdim, savol bermoqchiman. Mana chifni tushundim. Lekin nima uchun aynan Cheerful nomini tanlagansiz? Nimaga Sardor bo'lib tanilmadingiz? Yo, Cheerful nomini tanlaganim sababi inglizchasiga Cheerful bu quvnoq ma'nosida keladi. Xuddi quvnoq shef degan ma'nosida keladi. Har bitta videoyimda o'zimni xarakterimdan kelib chiqqan holda har doim kulib yuraman, har doim kulib muomala qilaman. Shu quvnoqligimni o'zimning taxallusimda olib chiqishga qaror qilganman. Bu narsani sezdim. Kirib kelganlarni sezdim. Sardor oshpazlar ko'p bo'lishi mumkin, lekin chef Cheerful bu yagona. Albatta, albatta. Taomlarni tayyorlab o'tgan paytingizda mabodo ishtahangiz ochilib ketdi, mana bunaqa qilib yuborgan vaziyatlaringiz bo'lmagan? Bo'ladi, bo'ladi. Chunki har bitta odam u berayotgan narsasini yeb ko'rish kerak, chunki xo'randaga olib borgandan keyin u xo'randan oldindan qaytib kelishi bu juda yomon xunuk holat hisoblanadi. Shuning uchun har bitta berilayotgan narsani o'ziga ishonmay qolsa, shu narsa mazali yoki o'zining ko'nglidagi chiqmaydigan
bo'lsa, yeb ko'rishini tavsiya qilaman. Lekin bu holat menda ham kuzatilgan. Shoshib, kechki ovqatga shoshib, ovqat tayyorlayotgan vaqtimda tuzini ko'rish yodimdan chiqib, suzib, hammani o'tkizib, dasturxon atrofiga taklif qilib, endi ichib ko'rganimdan keyin menga aytgan, "O'zi uyda tuz bormi?" degan savollar kelgan. U endi bir umrli xuddi tanga hisobida ketadi. O'zimizda oshpazlar orasida ham bo'ladi. Kimdir qaysidir vaziyatda xato qilib qolishi, buni qanch u odamlar esdan chiqquncha uni yuziga solib boriladi. Bitta xazolomiz. Xazolomiz. Xuddi sizdagi tuz bor edi bizani uyda degandek, odam asosan restoranda ish boshqaruvchi bo'lganlarida men o'tga ish o'rganish uchun ofitsiant bo'lib borardim. Ofitsiantlik qilardim. Lekin ofitsiantligi bo'lgan kurs muomili kelgan odamlar sizni ismingizni chaqirib etmaydi. O, qaravor deydi, u deydi. Bu meni qanaqadir ko'ynim tushib ketishiga, kayfiyatim yomon bo'lib ketishiga olib kelgan. Oshpaz bo'lishga qaror qilganman. Endi taruzlarni joylashtirib oldik, mana ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Endi bunga yana qo'shimchasiga apelsinni bezak qilib beramiz. Qanaqa bo'lar ekan, tarvuz bilan apelsin. To'g'risi men birinchi marta eshitdim. Qanaqa reaksiya beradi deysiz? Uyg'unligi qanday bo'lishini hozir apelsinni ham yeb ko'rgachgina bilamiz. Apelsinni ham 8 bo'lagi bo'lib olamiz. O'sha internet tarmog'i uchun alohida bir ovqatlar tayyorlaysizmi yoki o'sha ovqat xo'randalik tayyorlayotgan paytda yo'l-yo'lakay bo'lib ketadimi? Uni har xil, masalan, vaqti keldi, xo'randalik tayyorlayotganimni shu videoga olib, rolik qilib chiqaradigan paytim bo'lib qoldi. Vaqti keldi, xo'randalik uchun yangicha retsept asosida ular uchun alohida ovqat tayyorladim. Alohida video ishlangan video bo'ldi. Bir do'konamni turmush o'rtog'i ham oshpaz. Uning aytishicha, mazza bo'lsa kerak, dam olish kunlari sizlarga mazza qilib har xil ovqatlarni tayyorlab beradilar. Sen esa dam olasan deb qiziqib so'raganimda, hattoki choy ham damlab bermaydilar degan javobni aytgandi. Sizda bu qanday? Albatta, nimaga unaqa bo'ladi? Chunki ishxonada ham ovqat qilasiz, uyga kelsangiz xuddi uyda ovqat qilsangiz xuddi ishxona bilan bir xil bo'lib qoladi. Dam taqqa ketib qoladi deb unaqa. Endi ayollarga ham dam berib, chiroyli qilib, menimcha ovqat pishirib bersa hech ham yomon bo'lmaydi. Bu aksincha ayollar bundan juda ham xursand bo'ladi. O'zini vaqti-vaqti bilan bo'ladi menimcha. Sizni sabringizga qoyil qolib ketyapman, lekin men sabr qilishim qiyin bo'ldi. Yegiz kelib ketdi. Siz bo'tdagi hiddani ko'rasiz. Taza. Shunchaki bezakni buzish niyatim yo'q. Xo'p, hozirgina chiqdim. Mana oxirgisiga yetib keldim. Bularni har bittasini shu qotgan mevamizga joylashtirib chiqishimiz kerak. Ha, ya'ni qotirib chiroyli effekt. Mana joylashtiramiz. Har bittasini tarvuzimizga joylashtirib, uni ustiga buni qo'yib chiqamiz mana. Vau. Qotib chiqdi. Ha, ichi tarvuz orasiga. Ha, shunaqa. Ham chiroyli uyg'unlashdi. Uyg'unlashdi haqiqatan. Uyg'unlashganini bilmadim-u, lekin ishtahali narsa bo'yotganini bilaman. Men apelsindan boshlayman. Sizcha? Men tarvuzdan boshlab bo'lmayman. Mana mevali assortimentimiz tayyor bo'ldi. Yorqin ranglarda sizlarga ham qilish tavsiya qilaman. Sizlarga bo'lsa yoqimli ishtaha. Rahmat. Juda ham uzoq kutdik. Juda ham uzoq kutdik, haqiqatan dizaynni ko'rsangiz. Marhamat, boshlang. Buni bunichi odam bizgisi ham kelmaydi. Shunda joyda turgan ham yaxshimiz deyman-da o'zi. O'zingiz ham bemalol. Marhamat. Rasman. Bu o'zi tarvuz kesilmasidan oldin tam boshqacha bo'ladi. Qulochkalardan tortib. Va asosiy o'sha tarelkaga tushgandan keyin tam o'zgarar ekan, qanaqadir bilmayman, balki shef o'g'ri qo'li tegganidan keyinmi. Juda ham mazali, juda ham chiroyli. Sizni ijodingizga omad. Sizni keyingi dasturlarimizda yangidan yangi retseptlar bilan kutib qolamiz. Rahmat. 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 Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. O'chdi kamera. Qaysi bir yana qaytdim buni. Albatta. O'zi stop bo'ldimi? Stop. Ketdi.